Oliy Majlis Senati 26-yil yalpi majlisi kun tartibidan o'rin olgan dastlabki hujjat Davlat fuqarolik xizmati to'g'risidagi qonun muhokamalar markazida bo'ldi. Qayd etildiki, so'nggi yillarda mamlakatimizda davlat idoralari xodimlari faoliyatining ochiqligini ta'minlash hamda ularni ijtimoiy ta'minlashning zamonaviy tizimini yaratish bo'yicha sezilarli choralar ko'rilmoqda. Ushbu ishlarning mantiqiy davomi sifatida mazkur qonun ishlab chiqilgan bo'lib, u davlat fuqarolik xizmatini shu jumladan nomzodlarni ochiq mustaqil tanlov orqali saralab olish jarayonini kompleks huquqiy tartibga solishni ta'minlaydi. Shuningdek, ushbu hujjat davlat fuqarolik xizmatchilarining ish samaradorligi va kompetensiyasini baholovchi mezondir. Ularning malakasini oshirishga bo'lgan talablarni belgilashda to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qiluvchi qonun hisoblanadi. To'g'ridan-to'g'ri ishlaydigan qonun albatta birinchi navbatda fuqarolarimizni ishga qabul qilish, tanlov asosida bo'lishi, ularni ish bilan ta'minlash, kvalifikatsiyasiga mos ravishda ish samaradorligini baholagan holda haq to'lash tizimi qo'yiladi. Albatta bu qonun davlat xizmatchisini huquqiy asoslarini yaratadigan qonun. Eng asosiylaridan bittasi albatta korrupsiya qarshi kurash sohasidagi olib borayotgan islohotlarga juda mos. Chunki mana to'g'ridan-to'g'ri inson omilisiz ishga qabul qilinishi, ularni ish bilan ta'minlash, ayniqsa ish davomida ularni o'sha talablarga mos ravishda baholab borish, ularga o'sha mos baholash natijasida uni ish haqini berilishi bu o'ylimi adolatli bir jarayon. Ta'kidlandiki, mazkur qonunning hayotga tatbiq etilishi natijasida davlat xizmati sohasini tartibga solishning huquqiy asoslari yaratiladi. Davlat xizmatchilarining toifasi, maqomi, malaka darajasi ularga qo'shimcha haq to'lash, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash bilan bir qatorda mas'uliyatini yanada oshirishga xizmat qiladi. Ushbular hisobga olinib, Senat a'zolari qonunni ma'qullashdi.